Bir yigit payg'ambarimiz alayhissalomga kelib, ishi yurishmayotganligidan, hech boy bo'lib ketmayotganligidan shikoyat qildi. Namoz o'qiydi, zakotini beradi, ehsonini qiladi, lekin ish yurishmayapti. Nima dedilar payg'ambarimiz alayhissalom, bilasizmi? Rasulimiz alayhissalom u yigitga qarab, ota onangni haqqiga duo qilib turasanmi dedilar. Ya shuni qilmayman ekan dedilar. Ala dedilar. Ogoh bo'l. Ota onasini haqqiga duo qilmagan odamni Alloh qashshoq qilib yuboradi dedilar. Ota onangizni haqqiga duo qilib turing. O'tib ketganda emas, hayot bo'lib turganda ham azizlar. Ko'pchilik ota onaga duo qilish desa, faqat o'tgandan keyin duo qilish tushunar ekanlar. Allohim rahmatingga olgin gunoh. Yo'q azizlar. Ota ona sizni 24 soat duo qiladi. Lekin siz o'zingizga o'zingiz savol bering, hayot bo'lib turgan ota onamiz uchun necha marta duo qilyapmiz? Xuddi ular bizga qilgani kabi qilyapmizmi? Yo'q. Agar qilayotganlar bo'lsa, sizni ham bolangiz shunday duo qilsin ilohim. Lekin ota onani haqqiga duo qilib turish kerak. Kimni ishi yurishmayotgan bo'lsa, kim o'zidan o'zi kasodga uchrayotgan bo'lsa, o'ziga o'sha savolni bersin. Oxirgi marta qachon ota onasini haqqiga duo qildi? Ularga bildirmasdan uyning ichida o'tirib, ko'zingizga yosh olib, Qur'onda oyatda aytyapti. Allohim ularni meni kichikligimda tarbiya qilgani kabi ularni rahm qilgin deb so'ragin deb o'rgatyapti Alloh. Mana shu duoni qilib, ularni haqqiga duo qiling. Maxsus duolar yozilib qilinmaydi azizlar. Siz qalbingizdan nimani istasangiz shuni aytib duo qiling. Ana keyin ko'rasiz ishingizni rivojlanishini. Ana ko'rasiz undan keyin barakani. Birgina otangizni duosi, birgina onangizni duosi mingta psixologni motivatsiyasidan yaxshiroq. Uyda ota-ona turibdi, eng zo'r motivator. U qayerdaga bitta psixologga borib motivatsiya olyapti. Men nima qilishim kerak desa, o'zi kecha chiqqan, hali bir ishni uddasidan chiqmagan odam uni qancha pulini olib, unga o'zicha mana uni qilsang u bo'lasan, buni bu qilsan. Ha, seni shu yoshga yetkazib bekami qilib qo'ygan uyda motivator otang turibdi-ku. Bola tarbiyasida eng katta tarbiyachi onang turibdi-ku. Ulardan ona meni qanday qilib katta qilgansiz deb aytadigan bo'lsa, o'zi katta bo'lganini aytib bersa u yig'laydi. Ana o'shalarni g'animat bilish kerak. Ularni haqqiga duo qilishlik va ularni o'zidan duo olishlik kerak azizlar.